Bu videoda zombi apokalipsisi to'satdan sodir bo'ldi va bunga hech kim tayyor emas edi. Lekin meni omadim keldi va men temir yo'lda yordamchi bo'lib ishlar edim. Zombilar hamma yoqqa tarqa bo'lganda men dizelni poyezdiga yetib borgan edim. Endi esa men temir yo'l bo'ylab sayohat qilishim kerak va poyezdni ichiga baza qo'shishim kerak va poyezdni o'zini bunkerga aylantirishim kerak. Obuna bo'lib, like bosib, qo'ng'iroq ham bosib qo'ying va shundagi videolarimizni o'tkazib yubormaysiz. Ortimdan yurishni bas qil. Mashinistlar, yordamchilar, hamma qayoqqa ketdi? Qani hamma? Qochishimiz kerak. Nega poyezdlar shu yerda, mashinistlar yo'q? Yordam beringlar. Xo'sh, qochishimiz kerak. Qaysi poyezdda ketamiz? Bu yerda ham zombilar bor ekan. Shunda ketamizmi? Bunda bu elektroni bunda uzoqqa keta olmaymiz. Mana tepasida toki tegib turish kerak do'stlar. Bunda keta olmaymiz. O'sha uchun boshqa poyezd tanlashimiz kerak. Xo'sh, qochdik. Yo, u yoqda ham zombilar ko'p ekan. Qochdik, ketdik. Mana bu poyezdda ketamizmi? Bu poyezd yaxshiligin dizel. O, yo'q, orqada vagonlar yo'q ekan-ku. Demak, boshqa poyezd tanlashimiz kerak. Qani ketdik, qochdik. Xo'sh, do'stlar, o'ylashimiz kerak. O, qaniyarda poyezd bor ekan. Bu bizning bu omadimiz. Bingo, topdik bu poyezdni. Do'stlar, zavod ham bo'lib turgan ekan. Men omadim keldi. Hozir chiqamiz bunga. Chiqdik. Rahmat kirgizganinglar uchun. Rahmat. Ye, zombi, chiq, ket. Mana berdi devorlari ham baqvat ekan. Mana ko'rganinglar-da. Bu motori sizlarga V12 V8 emas, maktabdagi deb. Bu sizlarga V18 bo'ladi. Buni kattaligini ko'ryapsizlarmi? Bu dizelli motor bo'ladi. Orqalarini qaranglar, buni baqvat motor juda ham. Lekin buni bitta minusi ko'p benzin ichadi. Tashqarida zombilar to'lib ketibdi. Hozir biz tezroq yetmasak bo'lmaydimi deyman. Xo'sh, do'stlar, sekin kabina ekran. Kalit qani? Kalit. Kalitga ket. Ha, men mashinistman aka. Mana kalitim bor. Xo'sh, ochamiz. Berdi, ochamiz. Hoppa, kirdik. Xo'sh, hamma narsani tekshiramiz. Hammasi joyidami? Joyida. Tiyagerlar joyidami? Hammasi joyida. Xo'sh, do'stlar. Sayohatga tayyormisizlar? Tayyor bo'lsanglar, boshlaymiz. Qani sekin ko'taramiz. Oxirgacha razgon olamiz. Qani ketdik. Voy, poyezd zombilar ustidan yurib ketdik. Bizlar relsdan chiqarib olmasa bo'ldi. Bizlar endi oxirgacha boramiz. Zombilar yo'q joyga boramiz endi biz. Xo'sh, do'stlar, bu tortib qo'ysanglar o'zi ketaver ekan, zo'r ekan. Xo'sh, telefonni olib bir ota-onaga telefon qilamiz. Qani? Nega g'odok ketmayapti? Nega aloqa yo'q? Alo. Hech kim javob bermayapti negadir. Mayli, xavotir olmaymiz. Ular shunchaki qari, ya'ni telefonni tushunmaydi. Ular hozir xavfsiz joyda o'tirib olgan. Men hozir borib, ularni olib Sibirga boraman. Ya'ni sovuqmas joyga, ya'ni zombilar yo'q joyga, xavfsiz joyga boraman. Mani maqsadim shu bo'ladi. Xo'sh, mayli, qaytib salom bir tekshiramiz. Bu yerda hech narsa yo'qmi? Xo'sh, do'stlar, chiqib oldim mana, lekin menga bitta ish bor. Ya'ni bu yerdan tashqaridan chiqmasdan faqat ichkaridan vagonga o'tishni o'ylashim kerak. Bu yerda vagonlarga passajir odam ketadi, do'stlar. O'sha uchun men bu yerga qanaydir qilib chiqib olishim kerak. Xo'sh, bu yerda esa sovuqda isinmasak bo'ladi. Motor juda ham issiq, do'stlar. Xo'sh, men hozir u yoqda skamikalarni olamanda va o'zimga baza qursam bo'ladi u yoqda. Biz shahardan ancha uzoqlashdik. To'g'ri, ancha uzoqlashdik, do'stlar. Sekin to'xtaymiz. To'xtadik. Unchalar og'ir bo'pida. Xo'sh, sekin chiqamiz. Hop, chiqdik, do'stlar. Hozir biz orqaga o'tib olishimiz kerak, ya'ni passajirskaga. Vaq, oyog'im qayrib oldim. Ehtiyot bo'lish kerak, chunki hozir любой daraxt orqasidan zombi ko'rib chiqishi mumkin. O'sha uchun ehtiyot bo'lib juda ham tezda qochishim kerak bo'ladi men. O'sha uchun qani sekin kiramiz bu yerga. Qani? Hop, kirdik, do'stlar. Xo'sh, bu yerda ko'p o'rindiqlar bor. O, bu nima? O, mana bular menga kerak bo'ladi. Bularni olamiz, do'stlar. Xo'sh, yana nima olib bo'lishi mumkin? Boshqa hech narsa yo'q. O'rindiqlar, invalidlar uchun joy bor ekan. To'xta, bu nima? Bu seyf. Buni sekin kiramiz bu yoqqa. Qulf ekan, do'stlar. Qulf ekan, endi nima qilamiz? Buni ochish uchun endi balyerka kerak bo'ladi, kamida. Xo'sh, davom etamiz. Tekshiramiz bu yoqda. Xo'sh, mana bu yoqdan skamikalar olamiz, derazalarni taxtalar bilan yopamiz. Keyin eng muhimi udobniy qilib kabinaga joy ochishimiz kerak, ya'ni eshik ochishimiz kerak bo'ladi. Eng muhim vazifamiz shu bizam. Shu bilan biz xavfsiz bo'lamiz. Hozir biz suvni muammosini hal qilishimiz kerak. Buning uchun bizga suv butchkalari kerak bo'ladi.
Xo'sh, mana chiqdi kabinaga ham. Buni endi oxirgacha tortamiz. U ani tortdik. Xo'sh, mana oxirgacha gazlaymiz endi. To'g'ri, juda ham qiyin mashinist bo'lish. Opa, buni qaranglar, chap tomonimizda suv, ya'ni bu daryo bo'lishi mumkin. Nima? Uy? Uy, qani to'xtaymiz, do'stlar, nima bo'lar ekan uyda? To'xtaymiz, dak oxirgacha bosamiz. Qiziqarli joy, lekin yo'lga borish xavfli, juda xavfli. O'sha uchun menda bolg'a bor. O'ylaymanki, bu menga yordam beradi deb o'ylayman. Yana oyog'im qayirib oldim. Bu yerga zinacha qo'yish kerak. To'xta, meni eshigim yopilmaydimi? Mana sizlarga yaxshi yangilik. Meni eshigim yopilmas ekan, buni to'g'irlash kerak bo'lmasa, zombilar kirsa yomon bo'ladi. Hoy, kimdir bormi? Man mashinistman, man yaxshiman. Sizlar olib qo'yish mumkin. Nima? Bu yerda o'lgan odam tanasi yotibdi. Bular bitta emas, juda ham ko'p. Boraymi, bormaymi? Boraman. Mayli, boramiz, do'stlar. Hozir yordamimizga kerak narsalar bo'lishi mumkin. Bu zombi. Buninga otishgan, ya'ni ular bitta emas. Ular 3ta. 3tasiga otishgan, ya'ni kimdir bor bu yoqda. Kim bor? Kim bor? Bu menimcha uyning egasi bo'lishi mumkin. Shunga o'xshayapti, do'stlar, bu uyning egasi. Xo'sh, tekshiramiz bu yoqlarni. Xo'sh, ribalka, ya'ni baliq ovi. Baliqlarni topdik. Bizaga bu kerak bo'ladi, ya'ni pishirib yesak ko'proq qorin to'yadi. Bu kerak emas, zombi go'shi. Fu. Xo'sh, uyni tekshiramiz endi. Uyda nimalar bor ekan? Uyda stol, hamma narsasi bor ekan. Biza buni olsak, bizga kerak bo'lib qolishi mumkin. Qanday qilib yiqildi? Xo'sh, bu meni juda ham qo'rqitib yubordi. Uni olganimiz yaxshiroq bo'ladi. U og'ir ekan juda ham. Xo'sh, oldik. Qani, xo'sh, bu охотник, ya'ni ovchi, chunki ular zombini otishgan. Uni o'shaning uchun buni tekshirishimiz kerak bo'ladi. Xo'sh, buni tekshiramiz hozir. Xo'sh. Omadim keldi mana. Menga avtomat topdim. U juda ham yaxshi, yana 21 ta patron. Bu juda ham yaxshi. Xo'sh, biz shkafni ko'rishimiz kerak. Juda ham omadim keldi. Bugun mana kunimmi deyman. Menga juda ham kerak narsalar bor ekan bu yerda. Xo'sh, bularni olamiz. Va men bu yerda yana nimadir ko'rgandek bo'ldim. Udichka, ya'ni qarmoq topdik, do'stlar. Xo'sh, bu yerda menimcha go'shtlarni saqlagan bo'lsa kerak. Ular aynib qolgan o'zi. O'sha uchun biz tegmaymiz ularga. Xo'sh, bu yerda yashab qolmaymiz, chunki bu yerda bir marta zombi keldi, yana keladi. O'sha uchun bu yerda yashab qolmaymiz, do'stlar. Xo'sh, men hozir taporim bor ekan, taporimni olib daraxt chopaman. Daraxtlar nega kerak bo'ladi deb so'rasangiz, esingizda bo'lsa, derazani yopmoqchi edik biz, o'shanga taxtalarga kerak bo'ladi, do'stlar. Agar biz tupikka tushib qolsa, u yerda juda ko'p zombi bo'lsa, ularni biz filmdagilardek yo'q qilib tashlaymiz. Ya'ni men bunday tupikka tushib qolishni xohlamayman. Tupikka tushganda xavfsiz bo'lish uchun biz shularni daraxtlarni chopishimiz kerak va biz derazalarni baqqat qilsak, qutqarib qolish mumkin. Buni ko'pi bo'lmaydi, kami ham bo'lmaydi. O'sha uchun ko'proq chopamiz. Xo'sh, kim bular? Bular muncha ko'p. Qochamiz. Bular meni urib olishdi. Urib oldinglarmi? O'zinglar xohladinglar shuni. Ol sanam. Hammasini otamiz bularni. O'zlari xohladi, o'zlari kelishdi. Xo'sh, yo'q qilishimiz kerak. Bo'lmasa bizaga zararli bular. Bizani o'ldirish mumkin. Menga go'sh kerak bo'ladi. Yaxshi bo'ldi. Xo'sh, mayli. Bu kim nima bo'ldi endi? Menga tegmayman, mayli, sen qoch. Senga tegmayman, qoch. Qoch sen. Hozir bitta otsam sen yo'q bo'lasan, tushunyapsanmi sen? Tushunyapsanmi? Tushunmayapti. Demak, hozir menga bunga boshqa yo'l ko'raman. Xo'sh, buni sekin xitrilik yo'llari bilan poyezdgacha olib boramiz va buni aqliga kirgizib qo'yamiz. Qani, ketdik hozir poyezdga olib kirib qo'yamiz buni. Bu kichkina ekan, ochishun yaxshimas ochish. O'sha uchun hozir buni arqon bilan boylaymiz. Bossangchi, bo'ldi. O'zingni bos. Men seni axir zararim tegmadi, yuksang o'zingni bos. O'zini bosmayapti, do'stlar. Mayli, keyin kutamiz, o'ziga kelib qoladi. O'zingizlarni lichni bo'ringlar bo'lsa yomon emas, juda ham yaxshi. Sizlarga va'da bergan deb mana taxladim taxtalarni. O'sha taxtalarni endi qo'yamiz hozir bitta. Sizlarga videoni boshida va'da berganimdek, buni bunker qilishimiz kerak, ya'ni baza qurishimiz kerak bo'ladi bunga. O'sha uchun mana taxtalarni qo'yib chiqdim. Qo'yyapmiz, to'g'rirog'i. Ana shu taxtalarni qo'ygandan keyin ancha nadyojniy, baquvvat bo'ladi, ya'ni nadyojniy, ishonchli bo'ladi. Xo'sh, bu tomondagi
Endi bunaqa taxtani qo'yamiz. Bunaqa taxta ko'proq yoqadi o'z menga. Bunaqa taxtadan bu tomonga ham qo'ymoqchi edim, lekin yetmadi taxta do'stlar, o'sha uchun. Bunaqasiga faqat bu tomonga yetadi do'stlar. Ana shunaqasidan qo'yib chiqamiz bu tomonga. Xo'sh, bu tomoniga qo'yib o'tirmaymiz, chunki yo'qda o'zi reshetka qo'yganmiz. Hech narsa qilmaydi, bo'ri uchun yaxshi u. Xo'sh. Xo'sh, mana men tashqarisini o'radim. Mana eshiklarni, derazalarni baqqot-baqqot qilib yopib chiqdim. Xo'sh, endi yopilmaydigan eshiklarni muammosini hal qilamiz. Bizaga bunga eshik taxlaymiz birinchi. Sizlar tushundinglar. Men oddiy eshik qo'ymoqchiman. Va shu baqqotroq bo'ladigan umiddaman. Ya'ni qaydan qanaqadir boshqacha eshiklardan ko'ra shu taxta eshik juda ham baqqot bo'ladi, o'ylayman. Xo'sh, men u sekin qo'yamiz. Xo'sh, sekin qo'yamiz. Qani. Xo'sh, mana. Mana qo'ydik do'stlar, mana baqqot bo'ldi endi. Har ehtimolga qarshi juda ham baqqot bo'ldi. Tashqarilarni tekshiramiz. To'xta. Bu kim? Nima? Odam. Bu qanday bo'lishini bilaman mana. Unga hozir avtomat bilan chiqamiz, ya'ni drababik bilan. Sekin eshikni ochamiz. Hey. Erkak, to'xta, to'xta. Kimsan sen? Zombi. Zombi emas? Nima? Zombi emas ekan do'stlar. Xo'sh, zombi emasman deyapti. Bu axotnik ekan, o'sha nimani zombilarni o'ldirgan. Ha, mani poyezdim, nima edi? Men buni bunker taxlayapman, men buni. Mana ko'rib turganingdek, oynalarni yopdim men buni, baqqat qilyapman. To'g'ri, bu taxta ham juda ham baqqat emas, lekin hozirchaga bo'ladi, o'sha uchun men shuni taxtadan qilib turdim. Va men shu shaharga ketyapman, shu nima bilan, poyez bilan. U yoqda xavfsizlik eshitdim. Xo'sh, avtomat tanish deysanmi? Ha, men uni ana chap tomondagi uydan oldim. Nima edi? Mana bu uydan oldim. Ha, mana shu yerdan oldim, to'g'ri. Sani akangniki, uzr, lekin sani akangnikini olganimga, lekin bu avtomat endi akangga kerak emas, o'sha uchun qaytarib bermayman bu avtomatni. San o'ylading, o'rmonda xavfsiz deb bekor unday o'ylabsan. Hozirgina mana bo'rlar kelib talab tashadi. San uyda yashaysan endi. Men bilan yetmoqchimisan? San xayr, remont qilishni bilasan, poyezdni u yog'ini, bu yog'ini hamma narsani ishlatishni bilasan, opting bormi san? Opting borga o'xshaydi. Ha, bormi? Unda chiq, xayr, senga ko'rsataman poyezdni. Qayerlari nima? Menda hayonari bo'ri bor, shunchaki undan qo'rqmasang, bo'ldi, qara. Xo'sh, mana bu yerda joy kamroq, to'g'ri, lekin biz mana skameykalarni olsak, dam oladigan joy bo'ladi. Xohlasang dam olasan, xohlasang yotadigan joy bo'ladi. O'sha uchun zo'r joy yo'q. San nima?